Hamsoya, sug'or bo'lgan bo'lsangiz, bizlar ham ichaylik bir. Faqat man qaytdim. Svito uydamilar? Kim bu? Bacham-ku qamoqdan keldi. Faqat lekin mana shu o'g'limiz o'zgarib ketibdi. Siz ham ancha qarib qolibsiz mani o'ylab. Svitnoyim ham yoshlar ancha o'tib qolibdi. Menda shuncha yil o'tdi. Qaytib sizlarning ko'zinglardan yosh oqishiga umuman qo'ymayman, ishonaveringlar. Hamsoya, o'g'lingiz necha yilga qamalgan? 2 sutka qamaldi, o'tgan kun ketgan. Ha, o nimaga qamalgan? Qo'ylar boqib chiqar haydagan ekan. Shunga paxta otib haydagan bu. Fermer yozib bergan ustidan o'tgan kun ketgan. Shunga shunchami? Ha, o. Amakimga ne unaqa bo'lgan paxan? 2 yil oldin unaqa emasdilar-yu. Bilmasam nima bo'lyapti senga chori? Bo'ynimda grijam bor, shuni tushirolman. Faqat hamma do'stlarim mani sotib ketdi. Shuncha yil o'tirib bitta narsani tushundimki, ota-onadan 2 sutka o'tirding-ku, kuchuk. 2 sutka o'tirding-ku, joni ham tegding-ku. Nima chizib tashlading? Tanangga nima bu? Tanimayapsizmi o'zingiz, ada? Oilaviy tushgan rasmimiz esdalik uchun chizdirdim-ku. Bu onangmi bu? Ha, mana siz. Bu senmi bu? Ha, man. Manmi bu? Ha. A kastimim qani man? Kastimim qani? Kastim nima chizmading? Hamsoya, man rasmimni chizmabdi-da. To'g'ri gapiring qani onasini joni ham tegdingiz bor-ku. Bir. Rahmat hamsoya. Bo'ynim qimirlashib qolibdi lekin.